Agarda farzandingiz uxlayotganida tishlarini g'irchillatib uxlayotgan bo'lsa yokida yuzlarida har xil oq dog'chalar paydo bo'lgan bo'lsa, bilib qo'ying, bu farzandingizning ichki organizmida qurt paydo bo'lganini alomati. Uni yo'q qilish usuli juda ham oddiy. Koreyada ishlab chiqarilgan mana bunaqangi tabletkalar. Bu Koreyaning aptekasida sotiladi. Narxi 35 ming so'm. Mana shu turishi 35 ming so'm. Mana shu dorini o'zidayoq farzandingizni ichidagi har xil virusli qurtlar, undan tashqari qurtlarni juda ham turli ko'p, men nomlarini bilmayman, rasmlarini qoldirib qo'yaman. Mana shunaqangi qurtlarni bir oyda o'zida tushirib beradi. Juda ham zo'r. Bu faqatgina yosh bolalar emas, kattalarga ham ichsa bo'ladi. 2 yoshdan boshlab 60-70-80 yoshli opalarimiz, akalarimiz, ukalarimiz bemalol ichsa bo'ladi. Yoshlarga ham, kattalarga ham bir xilda to'g'ri keladi. Mana sotuvda bor. Kimga kerak bo'lsa, zakazlarni Telegramdan qabul qilamiz. Telegramdan bemalol yozaverasizlar.